Mana hind odam kelarmikin? Man ham sanga o'xshagan odamman. Kelsa man ham kutib olib. Ana keldi. Bosh tortib odam ekanmi? Vapshim. Ketdi. O, namaste, namaste. Namaste. Voy. So'rashmas ekan bular. Oladiganlar ko'payib ketdi. Manikini o'zi, manikini. Ketini qiz. Ha, My name is Shankat. Shanka? Ha. Food, food. Fut fut. Fut fut debdi. Fut fut debdi. Money, yes money. Много, много. Много. Yes. Mehmonga nima beriladi birinchi? Haqiqiy maraz bo'lasan-da. Qaysi beriladi? Mehmon, mehmon. O, beriga, beriga. Beriga, beriga. Voy, olaverma, oladigan ham ko'payib ketibdi. Bu qaza, qaza. Yegin, yegin, ma. Sira, sira. Sira, ham, ha. Qaza. Ha. Mana shashlik hausa assortimenti. 40 xildan ortig'i bor. Food? Ha, food, food, food. Food, shashlik, shashlik. O'tir, o'tir, qani. Katuba. Tuba. Katuba. Katuba. O, Katuba. Yeydi bu shuni. Bu точно ichib ketadi buni. Katuba. Katuba. Sangatdim qiz bermalo dedi. Mana qaydan bilan ko'taraverishini? O'tir. Ha, o'tirma. Ha, o'zing aka. Mone. Mone. Uzr, uzr mehmon, uzr. Uzr, uzr. Bu kasal bo'lsa ham bor-ku, kallasi joyida. Shu joyda. Ha, ha. Nimadir? Food. Food. Ha. Ovqat qilib beraman dedimi? Ha. Yur, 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 ovqat qilib beraman. O'ziga keltiramiz. Yur, yur, yur. Namaste. Sit down, please. What chiqam? Boshim boyagina ko'proq qazib etsa bo'larkan. Nimaga? Tinchib ketarmidi? Bu itiga bor-ku ovqat tayyorlatdi. Yo'qot buni gостиницasiga. Bro, bro. Food, food. Food, food. Just